Assalomu alaykum Motors kanalining kuzatuvchilari. Biz bugun sizlarga tayyorlab qo'ygan video roligimiz sarlavhada ko'rganingizdek skuterlar haqida bo'ladi. Videoni boshlamasdan oldin sizlarga muhim bo'lgan bir yangiligimiz bor. Ushbu yangiligimizni yetkazib qo'yishim kerak. Endilikda hozirda siz ko'rayotgan skuterlarni Bobo Motors brendi ostida ishlab chiqarish faoliyati yo'lga qo'yildi. Bugun sizlar bilan ushbu skuterlarni narx-navolari, parametrlari, qo'shimcha funksiyalari haqida gaplashamiz. Yana bir ma'lumotimizni sizlarga yetkazib qo'ysak, agarda siz ushbu video orqali skuter xarid qilish niyati paydo bo'lgan bo'lsa, pastda siz uchun nomer qoldirganmiz. O'zbekistonning istalgan viloyatidan aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Dastavka xizmatlarimiz kelishilgan holatda mavjud. Qolaversa ushbu skuterlar haqida fikringizni izohlarda yozib qoldirishingizni so'raymiz va kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni, videoga agar manzur kelsa like bosib bizni qo'llab-quvvatlab turishni so'rab qolardik. Rahmat hammaga. Ushbu ikki xil ko'rinishdagi skuterimizni to'liq obzorini qilib beramiz. Biri to'liq kabinali, ikkinchisi pol kabinali. Bularning farqlarini, narxlarini video davomida sizlarga batafsil yoritib boramiz. O'zi ushbu skuterlar hozirgi kunda asosan kimlar tomonidan ko'proq bizni xarid qilinmoqda? Birinchi navbatda buni asosan katta yoshdagi otaxonlarimiz, onaxonlarimiz uchun farzandlari tomonidan qanaqadir sovg'a sifatida xarid qilib bizdan olib berishmoqda. Ikkinchi o'rinda bozor, qisqa masofalar uchun, ba'zilar bolalarni, yosh bolalarni bog'chaga tashish uchun juda ham ushbu texnikalarimiz qo'l kelishmoqda. Shuning uchun talab kuchayganligi uchun biz o'zimiz brendimiz ostida ushbu skuterlarni ishlab chiqishga qaror qildik. Albatta Xitoy bilan qo'shma hamkorlikda. Bu skuterlarimiz nega ikki xil ko'rinishda deb o'ylashingiz mumkin. Biri to'liq kabina holatda ko'rishingiz mumkin. Torpedalari bilan boshqacha yondashgan, juda ham qulay. Boshqaruv tizimi avtomat hisoblanadi. Elektronika to'liq quvvati bilan har ikkala skuterimiz 50-60 kilometrgacha yo'l holati, yuk holatiga qarab yurib beradi, probeg beradi. 5 dona 20 amperli akkumulyatordan qo'yilgan. Boshqaruv tizimi avtomat, boya aytib o'tganimizdek, skuterni shunchalik kalit bilan ham boshqarsangiz bo'ladi, qolaversa pult bilan ham boshqarsangiz bo'ladi. Ya'ni o'chirib yoqsangiz bo'ladi. Tablolarni bir ko'rib o'tishingizni so'raymiz. Ajoyib chiroyli dizaynlardan foydalanishgan. Maksimum tezligi 45 km/soat tezlikni o'z ichiga oladi. Katta yoshdagi otaxonlarimiz uchun ayniqsa bu funksiyasi qulay. Ko'rishingiz mumkin. Tormozlari ham qo'lda ham oyoqda mavjud. Bu ikki tomonlama qulaylikni beradi. Kimga qo'l tormozi qulay bo'lsa, qo'l tormozi ham mavjud, oyoq tormozi qulay bo'lsa, oyoq tormozi mavjud. Qo'shimchasiga ruchnoy tormozlari ham bor. Oldida bir kishi, orqada ikki kishi harakatlanish uchun mo'ljallangan. Umumiy hisobda 3 kishi uchun. Qo'shimchasiga yana ko'rishingiz mumkin. Ushbu kalitlar orqali mana mayda-chuyda yuklar uchun orqa tomonida yashiklar mavjud. Qo'shimchasiga endi 300 kilogrammgacha desak xato bo'ladi. 150 kilogramm uzog'i borsa ana 200 kilogramm tekis yo'llarda qo'shimcha yuk olib harakatlanish imkoniyatini beradi. Ushbu skuter sizga odam tashimagan taqdirda shunaqa funksiyalari bilan bu juda ham katta yoshdagi otaxonlarimiz, onaxonlarimiz, qolaversa ko'pchilikni qulayligini ta'minlagani uchun juda xaridorgir skuter hisoblanadi. Bu hali hammasi emas, ko'rishingiz mumkin. Juda ham qulay tarzda ishlab chiqarilgan. Bu yoqda akkumulyatorlarni joyini ochsangiz ham bo'ladi, aynan ushbu kalitlar orqali. Orqa tomondan mashinada bor bo'lgan faralar bunda ham bor. Ya'ni stopnik, ya'ni tormoz bosganingizda orqaga ishora beradi. Pavorotchik chiroqlari hamda patvarnik, ya'ni kechasi harakatlanib ketayotganingizda ishora beruvchi chiroqlar mavjud. Balon razmerlariga keladigan bo'lsak, balon razmerlari 3 ga 10 ni tashkil etadi. Kamera yo'q. Bu xuddi mashinalarnikiga o'xshagan tizimda ishlaydi. Balon razmerlari 3 ga 10 ni tashkil etadi. Tormozning sistemi kalotka tarzida ishlaydi. To'liq quvvati bilan
50-60 kilometrgacha bo'lgan masofani bosib o'tsangiz bo'ladi. Ikkala skuterda ham dvorniklari elektronik hisoblanadi. Bu skuterimizning narxi hozirgi kunda 10 million so'mni tashkil etmoqda. Yana bir ma'lumotni sizlarga aytib o'tib ketsak, ko'pgina skuterlarda hozir ko'rishingiz mumkin, eni kichkina bo'lganligi uchun keskin burilishlar davomida ag'darilib ketgan holatlari kuzatilgan. Aynan shuni oldini olgan holatda eni sal kattaroq qilib, keskin burilishlarda nisbatan ag'darilib ketish xavfini oldini olishgan. Shuning uchun ham narxi nisbatan qimmatroq. Oldinga ushbu holatdagi skuterlar 9 million, 9,5 million so'mni tashkil etgan bo'lsa, bu hozirda 10 million so'mni tashkil etadi. Birgina eni katta bo'lganligi uchun ham emas, qolaversa sifatli bo'yoqlardan ham ishlatilgan. Motor quvvatiga keladigan bo'lsak, boshqa skuterlarda 500 wattni tashkil etgan bo'lsa, ushbu skuterimizda 850 wattni tashkil etadi. Bemalol 300 kilogrammgacha hajmdagi odam bo'ladimi, yuk bo'ladimi, harakatlansangiz bo'ladi. Har ikkala skuterimizda 850 wattli motor va miyalardan ta'minlangan. Xo'p, ikkinchi skuterimizning farqi, bunda pol kabina qo'yilgan. Bu ham albatta skuterni xarid qilganingizda qo'shimcha tarzda xohlasangiz qo'yib beriladi, xohlasangiz отдельно beriladi. Va bu skuterimizni ichida o'zining maxsus tentlari bor. Qishki kunlarda yopib harakatlansangiz bo'ladi. 3 kishi bemalol harakatlansa bo'ladi. Bunda ham balon razmerlari 3 ga 10 ni tashkil etadi. Bu nisbatan arzonroq chiqadi. Narxi 9 million 100 ming so'm tashkil etadi. Soni chegaralangan. Albatta ushbu skuterimizni ham tormozlari kalotka hisoblanadi. Oldida o'zining maxsus yashiklari mavjud. Bu skuterimiz hozirgi kunda aynan ishlatishga juda ham qulay. Issiq kunlarda, qolaversa qishki kunlarda ham harakatlanish imkoniyatini beradi. Tentlari bor, dvorniklari ruchnoy hisoblanadi, ya'ni bitta qo'l bilan boshqarsangiz bo'ladi. Nisbatan buni talab va takliflarga ko'ra motorli ham qilib beramiz. Bu hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Bu skuterimiz ham ichki bort qismi mavjud. Albatta buni orqa tomondan ochasiz. Orqa tomonda ham yashiklari mavjud. Bu skuterimizda ham bemalol 300 kilogrammgacha bo'lgan odamlarni yoki qandaydir yukingizni tashisangiz bo'ladi. Haydovchini inobatga olmaganda 150 kilogramm, 200 kilogrammgacha yuk tashisangiz bo'ladi. Shu joyda sizlarga aytib o'tsak, o'z fikringizni kommentariyada qoldiringlar. Ushbu skuterlarni yuk bilanmi yoki qanaqadir test drive qilishni so'rasanglar, albatta men sizlarga ushbu skuterlarimizni keyingi videolarimizda test drive ham qilib beraman. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, o'z fikringizni narxi borasida, parametrlar borasida kommentariyada qoldiring. Agar biz tomonidan qanaqadir xatolik yoki qulaylik, qo'shimcha qanaqadir jihozlar qo'shish kerak bo'lsa, albatta inobatga olinadi. Yanada takomillashtirib sizlarga sifatli bo'lgan tovarlarni albatta biz Bobo Motors jamoasi yetkazib berishga harakat qilamiz. Rahmat hammaga.